haydovchilarni tayyorlash, malakasini oshirish va ularni imtihon qilish tizimi tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Yildan yilga avtotransport vositalari va haydovchilarning soni ko'paygani bilan ularning madaniyati, o'zaro hurmat va bilim tajribasi pasayib borayotganini ham hammamiz ko'rib turibmiz. Bu ham adolatli haqiqat. Bunda avariyalarning 75%ini 35 yoshgacha bo'lganlar sodir etgan. Har yili 500 ming kishi haydovchilik guvohnomasi olgan bilan 25% mashg'ulotlarga qatnashmaydi. Qaysi hokim yoki ichki ishlar boshlig'i biron marta avtomaktablarga borgan, ulardagi o'qish jarayoni bilan qiziqqan? Hech kim hech qachon. Umuman bir paytlari ta'lim inspeksiyasi avtomaktablar nazoratini mutlaqo eplay olmaydi va endi haydovchilikka o'qitish va guvohnoma berish faqat va faqat vazir Bobojonov shaxsan javob beradi va bir oy muddatda yangi tizim yaratadi. Avtomaktablar va imtihon markazlariga bo'lgan talabni qayta ko'rib chiqadi, ularga litsenziyalarni o'zi shaxsan beradi. Ichki ishlar akademiyasi Xatamov avtomaktablarning metodologiyasi, o'quv dasturi, o'qituvchilarning malakasi va o'qitish sifatini oshirishga javob beradi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi Saidov haydovchilar to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi va ularning reytingini yuritadi.